Sigaretta tamaki 600 gradus Celsiydan yuqori haroratda yonadi. Yongan vaqtida 252 yaqin zararli moddalar ajraladi. Ulardan 69-tasining kanserogenligi isbotlangan bo'lib, o'sma kasalligini chaqiradi. Eng xavfli moddalardan biri nikotin. Aynan u sigaretalarga qaramlilikni keltirib chiqaradi. Olimlar sigaretlarni 1950-yildan beri o'rganadi. Qanday yo'l bilan bo'lmasin, tamakini xavfsiz iste'mol qilish mumkin emas. Uning inson sog'ligiga zarari ko'plab tadqiqotlarda tasdiqlangan. Sigaretdan asosan nafas olish tizimi a'zolari va yurak-qon tomir sistemasi aziyat chekadi, lekin tamaki butun organizmga ziyon keltiradi. U immunitetni pasaytiradi va ichki a'zolarga zarba beruvchi yallig'lanish jarayonlarini tezlashtiradi. Chekish o'pka saratonidan tashqari yana 13 turdagi o'smani keltirib chiqaradi. Faol chekuvchilarning kasriga qolgan passiv chekuvchilar yoki ikkilamchi chekuvchilarda ham nafas olish tizimi a'zolari va yurak-qon tomir sistemasi kasalliklari paydo bo'ladi. Bundan ko'pincha chaqaloqlar vafot etadi. Homiladorlar ayollardan esa kam vaznli, to'la rivojlanmagan bolalar dunyoga keladi. Chilim chekish vaqtida havo yonib turgan ko'mir tamaki qatlami orqali o'tadi va suvga pufakchalar ko'rinishida tushadi. U yerda sovigandan so'nggina chekuvchining o'pkasiga tortiladi. Chilim sigaretga nisbatan xavfsizroq deyilishiga qaramay, chilim chekuvchilar katta miqdordagi uglerod oksidi, tamaki uchun maxsus nitrozaminlar, kanserogen, siklik aromatik uglevodorodlar va uchuvchan aldegidlar ta'siri ostida qoladi. Bundan tashqari chilim chekish sigaretga qaraganda uzoqroq davom etadi. Chilim chekish xavfsiz mashg'ulot deb hisoblanishiga qaramay, 2014-yilda e'lon qilingan ilmiy maqolada uning zararli jihatlari haqida ma'lumotlar keltirilgan. Olimlar 18 yoshdan 48 yoshgacha bo'lgan 55 nafar sog'lom, tez-tez chilim chekishga odatlangan insonlarni bir guruhga to'pladi va ularning chilim chekkandan so'ng peshobi tahlil qilinganda ko'p miqdorda nikotin, katininin va tamakining boshqa toksinlari aniqlandi. Keyingi kuni ham ularni sezilarli darajada saqlanib qolgani isbotlandi. Tadqiqotda qatnashgan chilim chekuvchilarda leykemiya kasalligi kelib chiqish xavfi 4.2 barobar. Ularning yonida o'tirgan, lekin chekmagan qatnashchilarda esa 2.6 barobar ortgan. Butun jahon sog'liqni saqlash tashkiloti esa chekishning barcha turlari zarar ekanini ta'kidlamoqda. Chekish zararidan saqlanishning yagona yo'li chekmaslik va chekuvchilar bilan aloqada bo'lmaslikdir. Chekishning har qanday turi zararli, ularning xavflilik darajasi farq qiladi xolos. Pandemiya sharoitida ko'ngilochar maskanlarda, ovqatlanish muassasalari, jamoat joylarida chilim va kalyanlarni sotish, tarqatish taqiq ostiga olindi. Hatto chilim va kalyan ommalashgan, an'anaga aylangan davlatlarda ham bu yo'nalishdagi tadbirkorlik bilan shug'ullanuvchilarga vaqtinchalik faoliyat yuritmaslik bo'yicha ko'rsatma berilgan. Bu tartib mamlakatimizda ham joriy etildi. Mutaxassislarning ilmiy xulosalariga ko'ra, chilim havodagi yuqumli kasalliklarning manbai bo'lishi mumkin. Koronavirus infeksiyasi tarqalishi xavfi yuqori bo'lgan bugungi kunda unga ruxsat berish xatarni yanada oshiradi. Chunki bu chekimlik jamoa bo'lib, asosan ko'ngilochar maskanlarda iste'mol qilinadi. Bitta chilimdan bir nechta odam bahramand bo'ladi. Ularning orasida COVID bilan zararlanmagan odam o'tirganiga kafolat yo'q. Qolaversa, kuniga o'nlab, yuzlab mijozlarni qabul qiladigan chilim xonalarida xizmat ko'rsatuvchilarning barchasi ham sanitariya gigiyena talablariga amal qiladi deyish qiyin. Ular orqali infeksiyaning tarqalishi tezlashishi va ommalashishi oson kechadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlari tomonidan o'tkazilgan reydlar davomida maxsus komissiya qabul qilgan qarorga zid ravishda faoliyat ko'rsatayotgan chilim xonalar aniqlanmoqda. Ularni o'rganish jarayonida karantin talablaridan tashqari sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilmaslik holatlari ko'zga tashlanmoqda. Eng asosiysi, oraliq masofaga amal qilinmaydi. Har kim o'z xohlaganicha 2 kishidan tortib 10-15 kishigacha yagona stol atrofida birlashib o'tiradi. Tabiiyki, ularning har biriga alohida chilimdon keltirilmaydi, barchasi bittadan foydalanadi. Oqibati esa infeksiya va boshqa yuqumli kasalliklar yuqishining xavfi ortadi. Afsuski, o'tkazilayotgan reydlarda ushbu noxush mashg'ulotni urfga aylantirib borayotgan yoshlar, hatto ayollarga ham duch kelinmoqda. Ularning sog'ligiga chekish salbiy ta'sir ko'rsatishi haqida ilmiy asoslar keltirilgan. Shunchaki ko'ngilxushlik bilan boshlangan odat esa sekin-asta tobelikni keltirib chiqaradi. Karaoke markazlari faoliyati maxsus komissiya tomonidan vaqtincha taqiqlangan bo'lsa-da, ularda ham mijozlarga xizmat ko'rsatish holatlari aniqlanmoqda. Buning ustiga ularda kalyan tarqatilmoqda. Bu esa tadbirkorlik subyektlariga qat'iyroq chora ko'rishga sabab bo'lmoqda. Mamlakatimizda karantin talablari bosqichma-bosqich yumshatilayotgan bir vaqtda Yevropa, kunchiqar davlatlarda koronavirus infeksiyasining yangi to'lqini ko'tarilgani haqidagi tashvishli xabarlar tarqatilmoqda. Fuqarolar xavfsizligini ta'minlash va sog'ligini saqlash uchun karantin choralari kuchaytirilmoqda. Shu bois yurtimizda xotirjamlikka berilmaslik, amaldagi karantin talablariga to'la rioya etish, jamoat joylarida sanitariya gigiyena talablariga amal qilgan holda ijtimoiy masofani saqlash, tibbiy niqobni yechmaslik tavsiya etilmoqda. Huquq-tartibot idoralari xodimlari tomonidan esa karantin qoidalari
qoidalarga amal qilmaslik yuzasidan o'rganishlar davom ettiriladi va huquqbuzarliklar aniqlangan taqdirda qonuniy choralar ko'rish uchun bayonnomalar rasmiylashtiriladi. Tun qorong'usida atrofdagilar oromini buzib katta ko'cha boshida og'ziga kelgan birorta so'zni u ma'naviyatimizga mos yoki nomunosib degan savollarni o'ylab ham o'tirmay to'polon ko'tarayotgan bu yigitlarni spirtli ichimlik sherga aylantirgan. Mastlik kimnidir ro'yobga chiqarib, obro' orttirishiga yordam berganida bugun uning tashvishlari haqida emas, ijobiy jihatlari xususida gapirardik. Buni bilmaydigan odamni o'zi ham yo'q oramizda. Bila turib xurmachasidan ortig'ini iste'mol qilgan bu yigitlar Oltariq tumanidagi ovqatlanish shoxobchasida, undan so'ng tuman markazida jamoat tinchligini buzishadi. Manzilda tinchlik o'rnatishga kelgan xodimlar esa sarxush huquqbuzarlarning haqoratli so'zlarini eshitish bilan birga ularning mushtumzo'r harakatlariga ham sabr qilishlariga to'g'ri kelgan. U bola bor. Qaysi bola? Mana Sardor. Ha. Kim u? Sardor xodim. Ha? Ich kelyapti, ich kelyapti. Siz to'q chiqmasingmi? Tashim. Yo'q bo'l. 3 nafar fuqaro spirtli ichimlik iste'mol qilib, fuqarolar tinchlikni buzib, baland ovozda baqirchaq qilayotganlik haqida navbatchilik qismi pravlyatka inspektorlariga axborot bergan. Pravlyatka inspektorlari holat yuzasidan voqea joyiga borib, baland ovozda baqirayotgan spirtli ichimlik iste'mol qilgan fuqarolarni tinchlantirish maqsadida tuman IB bo'limiga olib kelishardi. Tuman IB bo'limida ular fuqarolar qarshilik ko'rsatib, bir-biriga mushotib, qo'pol muomalada bo'lganliklari uchun ularga nisbatan shu ma'muriy huquqbuzarlik sodir etganliklari uchun tegishli hujjat rasmiylashtirilgan. Ko'chada yurish, turish qoidalariga bepisand munosabatli 3 yigit. Tog'ini ursa talqon qiladigan sudlanuvchilar kuchini shu tarzda ko'rsatmoqchi bo'lgan chog'i. Ammo qonun ularni adolat bilan yuzlashtirgan pallada o'ylamay tashlangan qadamlari o'zlariga qimmatga tushdi. Bag'dod tuman ma'muriy sudida mazkur huquqbuzarlik ko'rib chiqilib, qonun ustuvorligi ta'minlandi. Jamoat tartibini buzgan boz ustiga ichki ishlar bo'limi xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmagan yigitlarga 15 sutkalik ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Farg'ona tumani qo'shni Qirg'iziston Respublikasi bilan chegaradosh hududda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 223-moddasi, ya'ni yurtimiz hududiga noqonuniy tovar moddiy boyliklarni olib kirish bilan bog'liq holatlar mavjudki, ularni oldini olish masalasida huquq-tartibot idoralari birlashib harakat qilmoqdalar. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi hamda departament xodimlari tomonidan o'tkazilgan navbatdagi tezkor tadbirda 27 million so'mlik tamaki mahsulotlarini yashash xonadonida saqlab kelayotgan shaxsning qing'ir ishi fosh bo'ldi. Bir mahallada shu Qirg'iziston fuqarosi notanish odam bilan tovari tovarbot deganda bozorga borib sotishni daromad topish maqsadida oluvdim nasiyaga. Tezkor tadbir davomida gumonlanuvchining yashash xonadonidan 2895 qutida 3 turdagi tamaki mahsulotlari topilgan. Ma'lum bo'lishicha, noqonuniy tovar moddiy boyliklari Qirg'iziston Respublikasidan aylanma yo'llar orqali olib kirilgan. Gumonlanuvchi uni Farg'ona, Marg'ilon shaharlarida qayta sotish uchun saqlab kelayotgan ekan. U Qirg'iziston Respublikasi fuqarosini tanisizmi o'zi? Qanday aloqaga kirib qoldi? Oldi berdi, prosta chegaradan yashaganim uchun aytdi, "Na narsa bor, tuman chiqlasam deb aytdi." Ha. Bu birinchi marta qilishingiz bo'lishdi. Iste'mol mahsulotlarini yurtimizga qing'ir yo'llar orqali olib kirib, sifati, yaroqlilik muddati haqida hech qanday ma'lumotga ega bo'lmasa-da sotish xato. Ayni vaqtda holat O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi tartibida o'rganilmoqda.